Assalomu alaykum aziz muxlis, kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Biz bugün bu can, hamamız ailevi, ketvamız mehmonga. Bu can qarab qo'y. Bu can. Siz. Mehmonga ketvamız. Romalarini to'g'rilab qo'yibdilar. Yuzapam bizga har doim yordam beradilar. Sizni ham ismingiz Yuzapa ya. Lekin bizni sevara paydingiz. Assalomu alaykum. Sol savdo internet magazinidan juda ham ko'pchilik so'radi. Ich kasalligiga qanaqa mahsulotingiz bor? Alqada yana bilasizlar, o'limdan boshqa har qanday kasalligiga dorilar va aytilgan. Anaqa tabiiy ta'minlangan mahsulotlar bor. Jigardagi, buyrakdagi toshlarni eritib tashlaydi. Bu yosh bola siyib qo'yadigan akalarimiz bo'lishi mumkin. Mana bu mahsulot juda ham yaxshi yordam beradi. Davleniyasi ko'tarilib, pasayib ketadigan yoki sahr diabeti bor akalarimiz, onaxonlarimizga mana bunaqa mahsulotlarimizni tavsiya qilamiz. Pastatiti borligi, gemoroyisi bor akalarimizga mana bu mahsulot zo'r yordam beradi. Ichadigan, chekadigan akalarimizga tashlatadigan nima bor, tashlatadigan deyishadi. Sirop tabletkalari bor, bir oy davomida effekt beradi. Juda ham ko'p mahsulotlarimiz bor. Bizga aloqaga chiqinglar, topib beramiz shu mahsulotni. Videoni pastda nomer qoldiramiz, aloqaga chiqinglar. Oyjon, adajon, xolajon va qaynukam umra safardan kelishdi. O'zim bunaqa oshamirdagi zo'r qilib o'choqda osh qilolmaganim uchun o'zimni oshimdan zo'r bo'lgan oshni bugun mehmonlarga berish juda ham xoladim. Assalomu alaykum, hammaga xayrli kech. Mana biz qo'rquv ijod jamoasi bilan o'zing qoldik. Baholasa ishga kirishamiz yana. Sizlarga esa yaxshi kayfiyat. Portalida ana var.